Aha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Uçup kaldı yu. Uçurup koyacak şekilde uzun. Ha, mikrofon mu? Yanımda. Ya böyle böyle. İşte attı mı Damla? Ha işte yaptı. Damla bir video izi kursa çıkıyordu braderle. Siz soru var idi. Ahlu sünne vel cemaa deyisiz o her daim. Hı-hı. Ahlu sünne vel cemaamız biz. Türk tele müştahit alım mı alım de bilemez deyisiz de. Ki ben de soru tuğuldu. Bir brader Hı-hı. video kursa Rofla'dan hakkında yaparıp sizde. Kop. Rofladan haqida gaplashaman, Liboy bilan o'tirib qo'yaman deb sizda. O'shanga menda savol tug'ildi, qanaqa qilib bo'lmas? O'sha ikkita mushtahid olim olganda o'sha hadisni. O'shanga menda savol tug'ildi, siz o'tirib qo'yargansiz, o'sha Rofladan haqida bahslashaman deb siz. O'shanga menga savol tug'ildi shu. Yomon tug'ilibdi-yu. Chala tug'ilib qopti lekin. Oxirgi savolga anaqa qo'yibdi. Chala tug'ilibdi-da, menda savol tug'ildi deyapsiz. Savolni oxirida manaqa belgi bo'ladi. O'sha belgisi bor jumla tuzingda. Menda savol tug'ildi deyapsiz, yo'q, savol yo'q. Savol nimaga yo'q? Nima aytmoqchisiz? Mana Roflardan masalasi bor-ku, Roflardan qilib o'qilinadi. Shofiy bilan Hambali mazhabida. Xo'p. O'shani siz etibsiz Rofladan orqamda birodarlarim Aminni jahri yetadi. Rofladan qilib o'qiydi, keyin bir kun so'radi mendan degansiz-da videoda. Endi bilmayman, kesilganmi yo o'zingiz rostdan gapirilganmi bu yerda. O'shani aytgan ekansiz. O'sha Rofladan haqida siz Luboyni o'tirib qo'yaman degan ekansiz-ku. Ha. O'sha Rofladanni siz nima deyapsiz endi? Nasx bo'lgan dedingizmi? Tushunmadim-da o'shanga savol beraman o'shancha. Savol, savolni bering. Qaysi savol? Qaysi savolingizga javob beray? Kim o'tkazib qo'yay? Shu, men savol beraman shu Roflardan haqida. Hozir siz tikka turibsizmi, o'tiribsizmi? Men o'tiribman. Aytdim-ku o'tkazib qo'yaman deb. Domla, yorasiz. Xo'p, u jumlani aytay sizga nima deganligimni. Xo'p, namozda rofuliyadayn masalasi bor, mavjud. Hech kim ixtilof qilmaydi. Rofuliyadaynni ikki qo'lni ko'tarish deyiladi. Ikki qo'lni ko'tarish. Ko'tarishlikda quloq barobarida, yelka barobarida har turli rivoyatlari bor. Bir qancha rivoyatlar bor. Bu rivoyatlarni ichida Hanafiy mazhabi Raf'ul yadayni quloq barobarida ko'tarishlik hadisini oladi. Xida'a mankibayhi. Va rafa'a yadayhi xida'a mankibayhi deydi. Arabcha bilasizmi? Ha, bilaman, bilaman. Nima degani xida'a mankibayhi nima degani? Ya uni u jumlani bilmayman, endi imkon qadar bilaman-da. Yelka barobarida ko'tarish. Yelka barobarida qo'lni ko'tarishda ijtihod bor. Endi bu ijtihodi mayli ixtilofiga kirmaylik. Lekin Xida amankibayhi matni muxtasarda turibdi. Hanafilarning mashhur kitoblari Badoiyada turibdi. Xida amankibayhi Roddul Muxtorda turibdi. Xida amankibayhi. Ha. Demak, nima ekan? Raful yadayn Hanafilarda bor. Faqat iftitohda bor. Namozni kirishida. Namozni kirishida bizda bor. Birinchi takbirda ko'tariladi, tamom. Endi mabsutda alohida dalil keladi. Bu dalillarga hozir kirmasdan sizga Raful Yadayn haqida o'sha matnda aytgan gapimni keltirib beraman. Shofiy, Hanbali, Malikiylarda yoki Shofiy, Malikiylarda Raful Yadaynni har bitta rukunda qilishligini sunnat deydi ular. Sunnat deydi. Men buni aytamanki, ularning mazhabiga ko'ra sunnat.
Bunu hiç cöyde inkar kıyanım yok. Lekin, eğer ular aitse ki, yani Şafi'iler, Malikiler, Hanefilerge raddiye kılıp ularını adaşkenge çıkarmaydı da, müştehitler ortasında bunu yokuşakan narsalar var. Lekin, bir adam menge kelip aitse ki, Hanefilerde raf'ul yedeyn yok, bu hata desem otkızıp koyamam lekin. Kanaka manada otkızamam. Şafi'iler hata, Malikiler hata deyip otkızmıyım mı? Menge bu gapını gapirgen adamge Hanefilerinin delilini keltirip yaramam. O dalilini karşısında tikka turgan bo'lsa, insof qilsa o'tirib oladi. Chunki o dalil u. Hanafiylar o'zidan o'zi aytmagan u gapni. Hanafiylarda bir qancha dalillar bor. Abu Hanifa aytadilarki, haddatani Hammad an Ibrohim. Abu Hanifaning ustozlari Hammad. Hammadning ustozi Ibrohim Nahaiy. Ibrohim Nahaiyning ustozi Alqama. Alqamaning ustozi kim? Abdullah ibn Mes'ud. Bu sanat, bu sanat. Oddiy sanat emas bu. Abu Hanife, ma'lum mashhur mujtahid. Ibrohim Nahaiy, tobiinlardan. Alqama, tobiinlardan. Abdullah ibn Mes'ud, sahobalardan. Sahobai jalil bu kishi. Aytadilar, Abdullah ibn Mes'ud aytadilarki, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه عند تكبيرة الإحرام إحرام ثم لا يعود مبسوط صراحسي مبسوط تكل ترجم ما نعسى عبد الله بن مسعود أيضا النبي صلى الله عليه وسلم قل رنا تكبيرات الإحرام ده كتر أردلر رفع يديه رفع اليدين شو اكتقولن كتر أردلر تكبيرات الإحرام ده نمازك كريشلك ده vacib bizde, Hanefilerde. Sümme la ya'ud, keyin kımas edeler. Mana bu hadis, mana bu hadis. Biz Hanefilerin delili. Abu Hanife özüden özü aytti degen adam mı? Bu gap bilen Abu Hanife özüden özü aytma geldiğini ispatlar bir adam. İnsaf kısa oturadı. Demek ki bundan közlegen maksat şu. Raful yedeyin kıladegen cemaalar, Raful yedeyinini özlerinin mezheplerine göre kılsa ben onlarda hata demeyim ben. Ben biraz olsa da kitap görgen okuyan adamla. Aytemem ki Şafiilerde var bu. Bizim mezhep ne kadar almayan dese bana Abdullah bin Mes'ud namaz bağırasıdır. Radıyallahu anh. Başka sahabelerden üstün türedi. Sahabelerinin özünün makamı var. Mesela Abdullah ibn Mes'ud namaz hakkında bir gap gapiradigan bolsa kalgenlerden göre bu tercih kılınadı. Abu Hanife aytadılar ki, men dalil sıfatı da kitabullahını, keyin sünnet-i Resulillahını, ondan keyin sahabalarının tercihini olamam degan. Sahabalarda namaz babıda Abdullah ibn Mes'ud hamma qolgan sahabalardan peş hisoblanadi. Peşva, imam hisoblanadi. O kişi aytibdilar, Abdullah ibn Mes'ud sahaba mı? Sahaba. O kişi aytibdilar, Nabi aleyhisselam başıda kotarardılar ki, sümme la ya'ud deyibdilar. Qayta qilmasdilar bu iş. Sanatını qarayın. Sanat, Abu Hanife, müştehidi mutlak, bütün ahli sünnet ve cema ulamaları bu kişiye boyun egedi, tam beredi, ha deydi. Bu kişi Hammad'dan rivayet kılı yaptılar, Abu Hanife'nin üstazı. Hammad, İbrahim Nahai'den rivayet kılı yaptı. İbrahim Nahai, Alkama'dan rivayet kılı yaptı. Alkama, Abdullah ibn Mes'ud'den, Abdullah ibn Mes'ud, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Mana bu 6 ta odam islom ummatining ichida zalatoy odamlar. Bularni hech kim tanqid qila olmaydi. Mana bu hadis, hadismi? Hadis. Biz Hanafi mazhabiga ko'ra raful yadayn qilmasak, Abu Hanifaning shaxsiy fikriga ergashmayotgan ekanmizmi? Ha, men shuni aytmoqchiman. Meni g'ashimga kelgan narsa, nimaga sizlar raful yadayn qilmaysizlar? Abu Hanifa zaif, qana zaif. Xo'p, nima e'tibordan bunaqa? Raful yadayn haqida Shofiylarda dalil bor, Malikiylarda dalil bor-ku, ular qiladi-ku desa aytamizki, qiladi. Ularni hadisiga qanday javob berasizlar desa, bizni mazhab aytadiki, u dastlab edi, bor edi, boshida. Namozning boshi boshlanishi bilan eng oxirgi surati bir xil emas. Namozning boshlanishida ba'zi amallar joiz bo'lgan. Bir sahaba Yamanga safarga borib qaytib kelganda payg'ambar alayhissalom namoz o'qiyaptilar. Kelib assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh dedi.
Peygamber aleyhisselam cevap vermediler. Sahaba hayran buldu. Etti ki, ben dedi Yemen'e geçişten aldım namazda Resulullah'a salam veriyordum. Ali gelmediler. Yemen'den kayıtıp gelsem, salam versem Ali gelmediler. Kim Peygamber aleyhisselam namazdayken ettiler ki, bu namaz Allah'ın zikri, tılavatı, Kur'an'dan başka bendenin sözü yapırılmaydı bitti dediler. Bu bittesi. Yine bittesi. Peygamber aleyhisselatü vesselam o şey cariye hadisi. İmam Müslim'deki gen cariye hadisinin yukarısındaki hadise. Onun için İmam Müslim bu hadisini el-kelem fissalâ degen babda keltirgenler. Bab namazda gapiriş. Babı. Namazda gapiriş. Keldi de karası namaz okuşu yaptı. O kişiye namaz okuturdu, bir kişi aksi uru vardı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyordu bu kişi. Yerhamükallahu ve yeşfik dedi. Diyordu sahabeler namazda durup onge karab kuzlardan ana katılıştı. Namazda durup sen diye gendik. Bu kişi yani nebeki kuzilerden ana katılasılar dediler. Namazda duruptular. Kim Peygamber aleyhisselam namazını tüketkendiği ki onge ettiler ki bu namaz Allah'ın zikri, tılavatı, Kur'an'dan başka neresi bu miydi bunda? Adamı gapı gapırılmıydı dediler. Degallerden ki o sahabe biraz sahabeler bunu zancır kılıp biraz katlıkla tekken de Peygamber aleyhisselam onu yumuşak yapırıp adam ahlak bilen terbiyeler koydular onu. Şimdi o sahabe etken ki ben umurumda Peygamber aleyhisselatü vesselam'dan kure güzel muallimi korma gelme degen ve ilhamlanıp gitip etken ki ya Allah'ın Resulü bir çorum vardı urup koydum azat kumakçıydım şunu azat kıla degen bu sen Müslümanlığını katten bilemen degen de abkel degenler. O şey cariye hadis. Devamı şu. Bab namazda gepiriş hakkıda. Akideki tekişliği babmaz yani. İmam Müslim'nin bu hadisini keltirişten maksatları han namazdaki gepiriş hakkıda gebab. Hop. Mene şuna ettim dursun. Ben rafuliyede enkili yetken adamlar. O şey cahidim etken ben. Amin'i cahri eytedigen arkamda beni gepimge itaat kıla degen biraderlerim var. Yani planetede sanaklı adamlardan. Olimpiya çimpiyonları yani. Olimpiyada çimpiyonları. Sparsmen bolalar. Lekin meni orkamda o'sha her joydan her gapni eshitib Omini Jahri aytadi. Menga aytsa ki Omini Jahri nimaga aytmayapsiz desa dalil keltirib beraman degan ma'noda aytdim do'stim. Rufli yadan qiladi bir o'rtog'im. Men uni o'zini fikri. Lekin menga aytsa ki nimaga siz Rufli yadan qilmayapsiz? Her bir hukumda kılınırdı bana delil. Sizi kursatı veremem. Bana kursatı verdim. Yani bizim hanefilerinin delili adatta o şey herhalde. Bundan aldığım sohbette ettim. Selefilik. Selefi yani sohta selefilik. Bir memlekette devlet sıfatı da teşkil kılınırken ilk hücum maturidilerde buldu. Akidege. Çünkü Osmani hilafat maturidiydi. Keyin fiqh usulü de hanefilerde hücum bulgen. Saudiye'de bir neçe yıl mobaynide hanefilerge yol yuğudu. Bir neçe yıl mobaynide. Fakat hanefiler tankıt kılınardı. En ahırı yakın ortalarda. O şey İmam Tahanevi'ni Elayü Sünen degen kitapları yazılgenden keyin biraz basıldı. Saudiye'de hanefilerge, hanefiler din düşmanı sıfatı da şekillendirip koyulgen. Bu hazır yapmaz bu. Biraz mübalağa yenmez bu. Ben avvalam ettim. Her günü derske kırılırken, derske kırıladı. Mesela İmam Buhari'de sahih toplamda mesela marabu hadis var. Hop, Abu Hanife bana bakıdı gen. Abu Hanife'nin yapını alamız mı? İmam Buhari'deki sahih hadisini alamız mı? Bu gap bir gün eğitilmeydi. 10 günlük, 20 günlük, yıllık ders verirler. Yenge borgen balalar, bu gapni eşitdi o'rim Abu Hanife din düşmanı iken degan fikrga borib qoladi. Maqsadli ish bu. Nimaga? Usmoni xilofatining 100% tobiylari Hanafi bo'lgan. Ularga qarshi qilingan ish bu. Qadimda ham bo'lganda, lekin bu siyosiy bo'lgan. Men shu ma'noda aytdim. Voy birodarlar, Hanafilarning dalillari Abu Hanifaning fikriga ergashib ketilmagan. Abu Hanife rahimahulloh Qur'on va sunnatdan shunaqa dalillarni keltiradi. Ağzıyız kelimeyi kemeyi kaladı. Amin-i Cahri açı hakkıda Abdullah Züper bitti sakrağıdı oranını otkızıp koydum. Ben bunu daim bunda okşagen cümlelerini tüzerken ben biraderler. Konuyuzga amin de bu jargon manasında eğitim. Ne mi kıldı? Amin-i Cahri açı meselesinde Abu Hanife'ye hadis itibar mı gendi?
Abu Hanife oyatga, hadisga, usulga suyanganda Abdulloh Zufarlar tilini shaynab qo'yadi. Buni isbotlab berdim. Shuni aytmoqchiman. Hanafi mazhabiga hujum qilmanglar. Hanafi mazhabi zaif deya vermanglar. Bizning mamlakatlar, bizning yurtdagi musulmonlar Hanafi ular zaif narsaga ergashayotgani yo'q, dalili bor. Aksari dalilini bilmasa ular zaif degan emas. Mana kesin menga deyapman. Kesin rafliyadan kim bas qildi, bahs qiladi men bilan. Kim ishongan, o'ziga ishongani bormi? Bas qilsa kelib bahs qiladigan bo'lsa, men Hanafilarning rafliyadan masalasi hadisda sobit ekanligini ko'rsatib beraman. Tushundingizmi? Yo, domla, bir minut qarang, domla. Nobay. Eshitmayaptimi? Yo, siz Abu Hanifa rahimahullohga dalili kuchli, men qarshiligim yo'q hech qaysiga. Prosta siz videoda ruhladan qilib o'qiydiganlarni kelib bahslashaman desa, o'tirg'izaman deganingizga men o'shanga savol beraman-da. Mana misol, O'zbekistonda mana imom domlalarimiz mana misol qaysidir chetdan kelgan birodarlar bo'lishi mumkin. Mana bizam masjidga ham pokistonliklar chiqadi-da. Mana bitta ikkitasi rofladan qilib o'qiydiganlar bor-ne, domlalar shuni ko'rib gapiradi. Ayol kishiga o'xshab yelka baravar ko'tarma, undoq qilma, bundoq qilma deydi, lekin ahli sunnam men o'shanga hayron qolaman-de. Misol gapirsa bo'ladi-yu, u Shofiylar mana aytyapsiz, Shofiyni ham dalili bor, Molikini ham dalili bor. Xo'p, bo'ldimi, savol tugadimi? Yo, savol tugamadi hali. Mayli, gapiravering o'shani. Qaysini gapiravering? Yo, hozir sizga Ruhliyadan haqida dalilni keltirib berdi. Sizga Ruhliyadan yo, keltirdi. Yo, men uni bilaman. Va boshqa mazhab. Yo, o'qiganman. Boshqa mazhab. Boshqa mazhab. Boshqa mazhab ulamolarini dalillarini aytdim. Endi hozir siz nimaga imomlar undoq deydi deyapsiz? Siz hozir bor-ku, aptekaga kirib damkira so'rayapsiz. Mandan men haqimda bo'lgan suhbatni eshitib savol so'rayapsiz. Imomni oldiga borib, imomdan so'rang uni. Nima qilib deyapsan desangiz, imom sizga javobini aytadi. Lekin imomning o'sha gapi ham to'g'ri bo'lib chiqadi, so'rasangiz. Nimaga? Chunki rafliyadan qilsa ixtilof chiqyapti. Qilmasin, sunnat amalu. İhtilofni yo'qotish birdamlik vojib. Ahli sunnaman deyapti, u ham dalilga suyanyapti. Aytayaptiki, Hanafiyda amal qilaver, bu ham dalil deyapti. Nimaga odamlarni ichida alohida qilyapsan deyapti. O'zbekistondagi vaziyat shunaqa ekan, nima qilasiz? Hammani tushunadigan saviyaga yetguncha birdamlikka xizmat qilaylik. Ixtilofni sizlar qilyapgan bo'lib chiqasizlar unda. Ummat amal qilyapti Hanafiylarga, dalili bormi? Bor. Shofiyda bu bor-ku deb darrov rafliyadan qilsangiz, janjal chiqyaptimi? Chiqyapti. Nima qilasiz shuni qilib? Hanafiylarni amalni qilib tursangiz bo'lmaydimi? Nima qilamiz janjal qilib? Tushundingizmi meni fikrimni tushunyapsizmi? Yo, men ha, tushundim, domla. Keyin anaqa, domla. Shu maqsadimiz shu. Siz mana sizga o'xshagan yoshligidan Allohning ibodatiga qiyomatni jannatni orzu qilgan, halol yurishlikni maqsad qilgan, haromga imkoniyati bo'lib turib ibodatga moyil bo'lgan yigitlar tez gazni bosib olmaslik kerak. Sekin asta, sekin ibodatlarda, ilmda harakat qilish kerak. Sizlarni tez gazni bosib olib, relisdan chiqib ketib, o'zingizlarga ham atrofga ham zarar berishinglar tarixdan ma'lum, ya'ni tajribada o'tgan. Sizga biroz yoshi kattaroq odam shu gapni gapirsa, labbay deb qabul qiling. Siz ummatga kerak insonsiz. Siz atrofdagi odamlarga o'zingizni boshqa mazhabni ham bilishligingizni ko'rsatish shart emas. Uni isbotlash shart emas. Jamiyatda vaziyatga qarab ish qilishlik sunnatda bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Makkani fath qilganlaridan keyin Oysha onamizga aytdilarki, mana bu Quraysh dedilar, seni qavming dedilar. Yangi islomga kirganini e'tibori bo'lmagan deydi. Ka'ba muazzamani buzardim.
eşigini pastan qilardim, orqasini bitirib qo'yardim deganlar. Vaziyatga qarab ish qilyaptilar payg'ambar. Vaziyatga qarab ish qilyaptilar. Siz bilan biz payg'ambar emasmiz bizki. Men sizga Hanafilarning dalilini keltirdimmi? Siz aytingki, rahmat deng. Dalili bor bilaman, ha. Shunga amal qilib turaveraylik. Dalil mana hadisga amal qilyapti. Abu Hanifaga ergashmayapti. Hadisga amal qilyapti mana. Bu ma'noda qarayman desangiz. Rufliyadan qilsangiz orasida nima bo'ladi? Amakilar qaraydi. Sen kim o'g'lisan deydi. Boshlanadi keyin. Ha falonchiman. Nimaga qo'lingni ko'tarayapsan? Xotinlarga o'xshab deydi. U johil u. Qattan biladi u dalilni, holatni. Siz aytasiz, men sunnatga amal qilyapman deysiz. Darro bittasi kamerada seni olib turibdi deydi, unisi undoq deydi, olib kiradi. Nima bo'ladi? Kerakmi shu? Rufliyadan sunnatidir. Sunnatga amal qilaman deb siz eng kerakli inson. Oilangiz uchun keraksiz, yo'li do'st, birodar uchun keraksiz, islom ummati uchun keraksiz. Hamma ishingizni parokanda qilishligiga arziydimi shu? Meni maqsadim shu. Tushundingizmi? Siz bu tomondan qarang. Masalan. Ha, ya tushundim, domla uni. Domla keyin namozdan keyin zikr haqida. Fa mana hadislar kelganmi? Sahih hadislar. Namozdan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu farz namozidan keyin 33 marta tasbih shu oyatal kursiylar. O'shalarni hadisda jamoat bilan degan joyi yo'q-da, hozir masjidda jamoat bilan zikr qilinadi. O'sha bid'atmi, bid'at emasmi? Jamoat bilan zikr qilish mumkin emas degan ham yo'q-da. Yo'q, hadisda yo'q-da, birortasida hadisda yo'q-da, jamoat bilan qilindi degan yo'q-da. Jamoat bilan qilinmadi degani ham yo'q-ku. Ikkalasi ham yo'q-ku demoqchiman. Qilindi degani ham yo'q, qilinmadi degani ham yo'q. To'g'rimi? Ha, shu, yo'q, to'g'ri. Lekin ulamolar nima degan shunga? Shu mujtahid ulamolar ijtihod qilganmi, kimdir? Shuni aytayapman. Ya'ni bitta masala turibdi, ikkalasi ham yo'q. Jamoat bilan qilindi degani yo'q, jamoat bilan qilinmadi degani ham yo'q. Ikkalasi ham yo'q, lekin oyatal kursini o'qish bor. To'g'rimi? Bor. Payg'ambar alayhi sallallohu alayhi vasallamdan namozdan keyin jamoat bilan o'tirib ilmiy majlis qilganlari to'g'risida hadislar bormi? Bor. Juda ko'p hadislar bor. O'zlari amaliy suratda o'sha Jibril hadisida namozdan keyin o'tiribdilar, Jibril alayhissalom kelyaptilar, jamoatga dars beryaptilar. Xalqa qilib o'tiribdi. Yana bir boshqa hadis bor. Farishtalar yerga tushadi. Odamlar ichida zikr qilib o'tirgan xalqalarni qidirishadi. Zikr qilib o'tirgan xalqalarni. O'sha joyda farishtalar zikr xalqalarining ustida to'planadi. Yana borishadi, Qur'on tilovat qilayotgan xalqalar ustida o'tiradi. Yana bir joyga borsa, ilm xalqasi bo'lib turibdi. Ilm. Uni tepasiga borganda farishtalar aytadiki, "Oy, qolgan farishtalar, kelinglar, topdik, eng zo'rini topdik" deydi. Va ilm xalqasining ustida to Baytul Ma'murgacha izdihom bo'ladi. Mana bu hadislarning mafhumida namozdan keyin jamoat bo'lib ilmiy majlislar, jamoat bo'lib zikr qilishlar, jamoat bo'lib tilovat Qur'onlar mavjud ekan hadisda. Bu hadis bilan u hadislarni jamlasa bid'at bo'lmasa ekan. Tushundingizmi? Domla Said Rahman qilmayman degan odamni men qaytarmayman. Bid'at bu. Men qilmayman degan odamga aytamanki, "Ya sen unaqa demagin" demayman. O'zi biladi. Lekin boshqa odamlarga bunaqa gapini o'tkazmasin. Chunki boshqa odamlar, masalan, jamoat bilan qilishlik joizligini joiz deyman. Imom Navoviy bor, katta olimlardan. Muslimni sharhida aytgan. Undan keyin o'sha namozdan keyin jamoat zikrlari to'g'risida alohida fikrlarini aytganlar. Zamonamiz ulamolar, Vahbat Zuhayl bor. Alloh rahmat qilsin. Bular o'sha Fiqhul Madahib va Adillatuhu degan kitoblar bor. Bunda alohida zikr qilganlar, keltirganlar. Bular bor ya'ni. Bu ham hali aytganimdek. Shu Muhammad Rasul. Bratichka, yaxshi quloq soling.
Siz yani menga yoqyapti fikrlaringiz. Siz berayotgan savol namozdan keyin zikr qilishlik masalasi mustahab amallar turiga kiradi. Bu masalalarni ko'tarib, u bid'at, sen qilyapsan bid'at, sen qilmayapsan bid'at desangiz, ixtilof mavzusiga kirib ketib qoladi. İhtilaf mavzusu sizge nime beradi? Fakat yine adavat, fakat yine özara tafriqa beradi. Başka nasıl vermeydi? Nime ge? Çünkü bunu yeçimi yok. Tagi yok. Tagini soruşturursanız mustahap amal. Kılsa acil, kılmasa günah yok. Bir ümmet kılı yaptı mı? İtibar vermeyin. Cemaat kıtturgen narsaga itibar vermeyin. Siz kime yapsınız mı? Kime yapsınız mı? Lekin ihtilaf taşamayın. Onu oranına faydalı iş bilen şugullanın. Deyimem ben. Bana şu sizge en katta fayda, manfaatli narsa. Bunga amal kılayım. Bu narsaga siz fikrini, zihnini, aklını yöneltireyim. Bu bid'at, bu bid'at mazda benimce siz ortağları içinde talaşıp yürüptü. Sizde ortağları sizge savol beredi. Siz unga kimdendir eşitkeniz cevap beresiz. Lekin uşalarga insaf bilen eyteyim. Şu mavzunun ahırı bizge din masalasıdır. Nime beredi? Hiç narsa vermeyini. Dünya masalasında nima beradi? Vaqt isrofini beradi. Din va diyonat masalasında nima beradi? O'zaro tafriqa beradi. Nafrat uyg'otadi. Kerakmi? Kerak emas. Biz bu narsalarni tashlashimiz kerak orqaga. Zikr, zikr masalasi bor-ku, namozdan keyingi zikr masalasi Alloh bilan banda o'rtasidagi ish. Unga boshqa odamning mudohalasi to'g'ri emas, boshqa odamning aralashishi to'g'ri emas. Ummat amal qilyaptimi, qilaversin. Siz qilmayapsiz mi? Zarur ishingiz bormi? Borib chiqib ketavering. Men hech qachon men doim shuni ta'kidlayman. Namozdan keyin chiqib ketsa chiqib ketaversin. Uni boshqa vojib ishlari bordir. Orqasidan quving demayman. Eng muhim narsa ittihod, birlik. Men salafiyman, men hizbiyman, men boshqaman deganlar ham agar shu birlikka kelganda edi, birlikka kelganda edi. Salafiyman, hizbiyman deganga o'rin qolmas edi. Ahli sunna kifoya edi bizga. Salafiyman deyotgan odam o'zi boshidan o'zining nomi bilan ahli sunnaga xilofi boshlab bo'lgan. Hizbiyman degan odam boshidan nomini hizbiy qo'yib olib, o'zi ahli sunnaga xilof qilib bo'lgan. Men buni qarshida turibman. Bunga qarshiman men. Ittihod bizga muhim. Hozir birlik, birdamlik bizga muhim. Tugadi shekilli sizning savolingiz. Siz bilan tugatamiz buni. Yo'q, yana bor edi. Bering. Tomla mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis bor, bid'at zalolatdir deganlar-ku. O'shanga bid'at ikki turga bo'linadi deyiladi-da endi. Men hadis o'qimaganman-da yo'q haqda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarmi, misol bid'at ikki xili bor, hasana zalolat deganlari bormi? Shu hadis bormi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam? Bid'at zalolat degan hadisni o'qiganmisiz? Yo'q, o'qimaganman. O'qinda siz bid'at zalolat degan hadis haqida oldin tushuncha olishingiz kerak-da. Bid'at zalolat degan oldin o'sha hadisni bilishimiz kerak-ku, masalan bid'at zalolat degan hadisni to'g'ri tushunib olsak, keyin hasanaga bo'linadimi, sayyiaga bo'linadimi, u to'g'rimi, noto'g'ri keyin chiqadi-da, uni tushunmaydi, tushunasiz keyin. Birinchi hadisni o'zini to'g'ri tushunib olsak, keyingi ustiga qurilgan bino to'g'ri bo'ladi. Gapni tushunyapsizmi? Masalan deylik, hozir siz o'zingizni mutaxassisligingiz nima? Nima bilan shug'ullanasiz hozir? Qotib qoldi domla, ovozingiz kelmadi. Ovozingiz kelmadi domla, qotib qoldi. Nima bilan shug'ullanasiz hozir? Sizning mutaxassisligingiz nima? Mutaxassis sotuvchilik. Savdo qilasiz, to'g'rimi? Savdo, ha, shunda.
Mesela savdo qilishingizda pulni sanashni bilmasangiz, pulni bilasiz-ku, sanashni bilmaysiz. Savdo qila olasizmi? Yo'q. Bid'at haqidagi hadisni bilmasdan turib, uning taqsimlarini qila olmaysiz demoqchiman. O'shuning uchun aytdim, siz bu savolni beryapsiz-da? Lekin hadisni o'zini bilmaysiz boshida. Endi sizga vojib bo'ladi hadisni birinchi o'rganish. Ha, hadisni birinchi o'rganish. Bu hadis haqida bir qancha rivoyatlar bor. Shu bilan endi bundan keyin savol bo'lmasa kerak-a sizda. Bo'lsa yozib qo'yasiz keyin. Keyin anaqa qilib soat 1 bo'ldi. Mana bugun bu hadis bilan to'xtatamiz. Xo'p. Adibob ibn Sariya sahoba. Sahobai Jalil radiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Iyyakum wal muhdathat." Iyyakum wal muhdathat. Yangiliklardan muhdathat bid'at bu. Yangilik degani. Hadatha degani yangi hodisalar ya'ni. Bizda ham hodisa deb ishlatamiz. Hodisa bir narsa paydo bo'ldi degani, yangi bir ish. Muhdasotlar muhdasatul umur ya'ni. Iyyakum İyyakum ve muhdathatul umur. İşlerinin yangilerinden ihtiyat bulunlar, saklanınlar. Fe inne kulle muhdathatin bid'a. Çünkü her bitte yangilik bid'attır. Ve kullu bid'atin dalale. Ve her bir bid'at zalalettir. Degenler. Bunu İmam Abu Davud rivayet kıyarlar. Yana Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhudan aytadilarki, Nabi sallallohu alayhi vasallam xutbada aytgan ekanlarki, inna asdaqal hadis kitobulloh va ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallohu alayhi vasallam va sharrul umur muhdathatuha va kullu muhdathatin bid'a va kullu bid'atin dalala va kullu dalalatin finnar. Buni Nasoiy ham keltirgan ekanlar. Bu ikkita hadisda muhdafa haqida, yangiliklar haqida va ishlar haqida gap ketyapti. Xo'p. Islomda har bitta bid'at zalolatmi degan savol berilyapti. Har doim bugungi kunda ham ko'p bo'lyapti. Ayniqsa o'sha ahli sunna val jamoani aksar qismiga ozgina jamoadan bu e'tirozlar yo'naltirilyapti. Bu e'tirozlar lekin hadisni o'rganamiz, keling desangiz, hadisda juda ko'p narsalar bor. Bu hadislarning sharhlarini ko'rsangiz, juda ko'p, juda biz tasavvur qilmaydigan ma'nolar bor. Umumiy jamoatini ko'rsangiz, ko'p narsa oydinlashadi. Bid'at mutlaq hamma bid'at haqida gap ketyaptimi? Hadisda kullu bid'atin kelyapti-ku. Dese ulamolar yo'q. Buttagi kuldan murod kul degani umumiy umumning lug'ati bu. Hamma degan lug'atni ishlatiladi, lekin yurodi bihil xusus bitta. Umum 3 turli bo'ladi. Buni buni iloji bo'lsa yoningizda daftar bo'lsa yozib oling. Buni ya'ni zaps ham ketyapti-da, ilm bo'lsin sizga. Kullun kalimasi umumni bildiradi. Umum degani bir narsani aytilsa hammani o'z ichiga oladi. Lekin umum 3 turli bo'ladi. Bittasi al-umum mutlaq umum bor. Ikkinchisi al-umum yurodi bihil xusus. Uchinchisi al-am baqi ala umumihi al-am yurodi bihil xusus al-am. Uchinchisi bu ham maxsusga bo'linadi. Hozir lug'at ismi kelmadi. Uchta turni ichida buni yurodi bihil xusus deyiladi. Kullu bid'atin dalala degan kulli kalimasi hamma bid'at, hamma yangilik zalolat degan ma'noni tushunilmaydi. Bu joydagi kulludan murod qaysidir narsaga xoslangan. O'sha qaysidir narsa, do'stim, yaxshilab bilib oling, aqidaga tegishli. Va din deb nomlanadigan, diniy amal deb nomlanadigan narsalarga tegishli. Boshqa narsaga tegishli emas. Kiyimga tegishli emas. Yangi texnologiyalarga tegishli emas. Va
o'sha shariatning asoslariga eltuvchi narsalarga tegishli emas. Shariat masalan Rasululloh davrlarida bo'lmagan ishlar bor, sahobalar davrida bo'lmagan ishlar bor, tobiinlar davrida ham bo'lmaganda keyinchalik paydo bo'ldi-yu, lekin u narsa o'sha Rasululloh davrlaridagi narsalarga eltadi. Usiz e'tibori bo'lmaydi. Bular ham bid'at o'zi, yangilik, sahobalar davrida yo'q, tobiinlar davrida yo'q, tabi'a tobiinda yo'q, 3-ta asrda yo'q, keyingi asrda paydo bo'ldi bu ish. Bu nima desa yangilik, bid'at. Bu ham o'sha zalolatga kiradimi desa yo'q deydi. Nimaga? Chunki bu asliga oboradigan narsa. Buni nima deylar desa bid'ati hasana deylar. Go'zal bid'atlardan. Yangilik go'zal bid'atlardan. Xo'p. Hadislarda bormi go'zal bid'at degan gap desa bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning gaplari mashhur. Taroveh namozi Nabi sallallohu alayhi va sallam davrlarida jamoat sifatida o'qilmasdi. Bitta imomni xos qo'yib, qolganlar uni orqasida jamlanmagan. Hali boshida savol berdingiz-ku, namozdan keyin jamlanib o'tirib zikr qilish bo'lmagan. Xuddi shu narsa Payg'ambar alayhi salatu va salom davrlarida alohida bitta imomning orqasida taroveh namoziga jamlash bo'lmagan. Hamma xohlaganini qilgan, payg'ambarimiz tarovihni o'qisalar, kelib qo'shilgan qo'shildi, qo'shilmagan qiroatini qildi. Qo'shilmagan zikrini qildi. O'zi alohida namoz o'qigan o'qidi. Keyin payg'ambar alayhi salomdan keyin hazrati Umar radhiyallohu anhu xilofatlarida keldilarda Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuni imom qo'ydilar. Sen dediler, qorisan, imom bo'lasan dediler. Ayollarga alohida bitta sahobani tayinladilar. Va ularga qolgan odamlar kelsalar, bittasi qiroat qilyapti, bittasi namoz o'qiyapti, bittasi zikr qilib o'tiribdi. Hammasini Ubay ibn Ka'bning orqasiga namozga turinglar dedilar. U kishi xatmni, Qur'onni xatm qiladigan, orqada odamlar ergashadigan bo'ldi. Kelsalar, keyingi kun tarqoqlik yo'q, hamma bitta safda turibdi. Shunda aytdilarki, ni'ma hadihil bid'ah dedilar. Yoki ni'mat ni'matul bid'atu hadihi dedilar. Rivoyatlar har xil. Ne kadar ajoyib bid'at dedilar. Ni'ma shu hasana, go'zal degani. Ne kadar go'zal bid'at bo'ldi dedilar. Bid'at kalimasi turibdi. Shundan kelib chiqadi ulamolar aytadiki, kullu bid'atin dalala kalimasidagi kullu kalimasi aqidaga tegishli. Aqidada har qanday bid'at oborib zalolatga olib boradi, aqidadagi zalolat jahannamga olib boradi. Ma'no tushunarli bo'ldimi endi? Tushunarli bo'ldi. Ma'noni hadisga to'g'ri ma'noda sharh bersangiz tushunarli bo'ldi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlarida qilinmagan ishni keyin qilib sunnat desa bid'at bo'ladi. Chunki bunda og'ir da'vo bor. Aytayotgan odam payg'ambar alayhi salam bu ishni eslaridan chiqarib qo'yibdilar-da, men buni o'zim tashkil qilishim kerak degan da'vo bor. Ya'ni mutanabbiylik bor, nabiylik falsafasi bor bu joyda. O'shaning uchun buni zalolat deyiladi va oqibati jahannam deyiladi. Endi hasana kalimasi ham bormi? Hasana desa bor, Abdulloh ibn Mas'uddan mursal hadis bor. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan aytadilarki, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha" va ruman amala biha man sanna sunnatan sayyi'atan falahu vizruha va vizru man amila biha. Mana shu hadis va sahobaning gapi bu. Ba'zilar mursal Rasulullohga deydi, lekin sahoba Abdulloh ibn Mas'uddan oldingi odam Abdulloh ibn Mas'udni ko'rmagan odam. Shuning uchun mursal deydi buni. Lekin bu bor, juda mashhur gap bu. Ma'nosi nima? Kim bir sunnat, sunnat bu joyda istilohiy Rasulullohning sunnatlari ma'nosi emas, odat ma'nosida. Kim bir odatni joriy qilsa, lekin o'sha odat go'zal odatlardan bo'lsa, unga qolganlarning ham amali ergashtiriladi. Birinchi qilgan odamga o qiyomatgacha amal qilgan odamning ajri ham boradi. Kim buning sayyi'asini, yomon odatini chiqarsa, qiyomatgacha bundan u ham jazosini oladi. Yana boshqa bir hadis bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan agar adashmasam, biroz bu zehnimdan ko'tarilibdi, lekin matni aniq.
aytadilar ki ma ra'al muslimuna hasanan fa huwa indallohi hasanun. Musulmonlar mana shu matnni arabcha matnning xususiyatlari bor. Ma ra'a al muslimuna degani ta'rif, ma'rifa qilingan musulmonlar, ya'ni ulamolar ma'nosi. Musulmonlar ichidagi zavoy basoralar, ulamolar, e'tiborli gapi din sifatida, marji sifatida quloq solinadigan zotlar, chiroyli bu go'zal, yaxshi ekan degan narsa Allohning nazdida ham yaxshi sanaladi. Buni mujtahid ulamolarning ijtihodlariga dalil qilgan shuni ulamolar mana shu hadisni. Demak, bid'atning hasanasi bor. Mana bu rivoyatlarga ko'ra bor. Mana Abror Muxtor Aliyning shaxsiy fikrlarini eshitganingiz yo'q. Hadisni keltirdim sizga. Kullu bid'atin dalala aqidada, sunnatda, din sifatida tashkil qilingan narsalarni da'vo qilsa bid'at. Lekin ijtimoiy masalalar, taraqqiyotga tegishli, dunyo ishlariga tegishli hamma yangiliklar islom qabul qiladi. Qabul qiladi. Endi o'sha din ma'nosiga xizmat qilishi mumkin bo'lgan vositalar. Ular keyin tashkil qilindi. Masalan, madrasalar keyin tashkil qilindi. Erkaklar alohida, ayollar alohida, ertalab kelib soat 8 da o'qiydi, kechqurun soat 5 gacha o'qiydi. Nahvdan alohida o'qituvchi kiradi, sarfdan alohida o'qituvchi keladi, mustalahul hadis sahobalar davrida bo'lmagan, ilm sifatida o'rgatilmagan. Ba'zi amoralari bo'lganu, lekin keyingi avlod u bilan shug'ullandi. San'atni tekshir degan gap sahobalarda bo'lmagan. San'atni ko'rish kerak, kim rivoyat qilyapti buni? Bo'lmagan. Ba'zi amoralar bo'lganu, lekin mutaxassis sifatida shakllanmagan. Qarasangiz hammasi bid'at. Madrasalar bid'at. Ko'rinishi bid'at. Alohida bino, alohida soati belgilangan, dars qilinadi, hamma ishni yig'ishtirib ilm o'qiydi. Bid'at. Sarfni o'qish bid'at. Lug'at o'rganish, ya'ni nahvni o'rganish bid'at bular. Bu bid'atlarning hammasiga agar biz zalolat desak, arablardan boshqa hech kim islom dinini o'rgana olmaydi. Men o'zbekman. Arab tilini o'rganish uchun umrimni sarfladim. Ya'ni Qur'on tilini, hadis tilini o'rganish uchun. Tamomiy bid'at edi u. Arablarga nozil bo'layotgandi, ular arab tilini o'rganmadiki. Boshqa ummat o'rganishga majburiyat tug'ildi. Nima edi bu? Bid'at. Qanaqa bid'at? Hasani bid'at. Hattoki ulamolar bir narsaga erishishlik vojib bo'lsa, unga oboradigan yo'l ham vojib bo'ladi. Mana bu nima degani? Qur'onni o'rganish sizga vojib bo'lsa, Qur'onni tilini o'rganish ham vojib bo'ladi. Aslida Qur'onni tili arab tili vosita edi. Tilni o'rganishlik qattan vojib. Qanday qilib vojib deysiz? Qur'onda qayerda lug'atni o'rganish vojib degan hadis bor? Yoki oyat bor. Qaysi hadisda Rasululloh tilini o'rganishlikni vojib dedilar? Yo'q. Ulamolar vojib deydi. Nima uchun? Qur'onni o'rganishlik vojibligiga olib keladigan yo'l. U yo'llar ham nima bo'ladi? Vojib bo'ladi. Va holanki bu vojib nima edi? Bid'at edi. Vojib bid'at. Ko'ryapsizmi? Ha. Demak, umumiy xulosa shu. Kullu bid'atin dalaladan murod asosan aqida. Ahli sunna va jamoadan ajrab chiqqan barchasi kulluhum finnar, jahannamga ketadi. Iymoni shirkka bulashmagan, bulg'anmaganlari qutulib chiqadi. Lekin mujassima bo'lib Allohni jism deb ketganlari, ularni ahvoli og'ir bo'ladi. Alloh taolo o'zi musta'an asrasin barchamizni. Demak, u umumiy ma'noda shu narsalarni tushunib qo'yishimiz kerak. Birodarlar, endi biroz charchadik endi. Ertagilikka qoldiraylik, Alloh nasib qilsa yoki keyingi kunlarda suhbatlashamiz. Muhammad Rasul, tushunarlimi? Abi, tushundim. Inshaalloh. Yana kelib turing. Yana sizni savollaringiz. Ha, keling. Sizni sog'inib qolamiz. Sizning savollaringiz menga yoqdi. Qabul qilishingiz ham yaxshi ekan. O'rningizdan turib oldingizmi? Yo'q, tura olmayapman.
Ya bol demiş. Aittim ki 30 bayamam diye. Salamat durayım, görüşelim. Yoras dedim ne.